Assalamu alaykum qarindoshlar, Uyg'ur sog'lomlik kanaliga xush keldinglar. Bugungi to'xtaladigan temamiz qanday qilganda sog'lom bo'lg'ili bo'ldi. Sog'lomlik bo'lsa hammamiz ko'ngil bilgan bir tema. Bo'libmi yosh 40 dan oshgandan keyin badanning har qaysi organlarida har xil kasallik alomatlari ko'rilishga boshlaydi. Yoki bo'lsa yoshning cho'ng'ishi ergishib bedenimizdagi har bir a'zo o'zining iqtidorini belgili persentda tuvalatib mangdi yoki ojizlab mangdi. Navada biz yosh vaqtimizdan boshlab bedenimizga mablag' silib bedenimizni yaxshi asraya olsak, qiyinlikda bo'ladigan yoki bo'lsa yoshning cho'ng'ishiga ergishib ko'riladigan har xil kasalliklarning oldini olg'ili bo'ldi. Hem bedenimizni sağlam, hem kasal qarshi turish kuchimizni yuqori qila olamiz. Unda olsa hozir siz o'ylanib baxtыңызmi? Qanchamiz o'zimizni sog'lom deb hisoblay olamiz? Siz haqiqiy sog'lommi? Turmush odatingizga qarab baxtыңызmi? Qanday ishlarni to'g'ri qilib, qanday ishlarni xato qilasiz? Bu to'g'rida o'ylanishimiz uchun bir necha kasallarning ulgusini oldim. Bu men 2017-yili va 2018-yili ko'rgan bir 3 kasalning ulgusi. Birinchi kasal 50 yoshlik ayol. Bu ayol bir barmog'i ishib qolganligi uchun jiddiy kasal ko'rish vaqti kelgan. Undan boshqa hech qanday kasal yo'q, hech qanday dori yemaydi, o'zi sog'lom. Bu sog'lom insonlar odatda vaqt elib kasal ko'rinmaydi. Shuningga bu jiddiy kasal ko'rish vaqti kelgan. Jiddiy kasal ko'rish vaqtimiz bizning bu men ishlayotgan doktorxonaning atgan 8 dan 10gacha jiddiy kasallar, masalan, o'zlari kelib ko'rinadigan kasallar kep ko'rinish vaqti bor. Bizni doktorlarni tanlab ko'rindi. Bu ayol shu vaqtda kepdigan. Bu ayolning aytishicha bu qo'li 2-3 haftaning oldida ozroq ishib rahatsiz bo'lgan vaqtda mening boshqa bir xizmatdoshim ko'rinib ekan. Shu vaqtda shu jiddiy vaqtda kepdigan. Kelib ko'rinsa u xizmatdoshim u qo'lining ishig'ini ko'rib yalliqlanib qolgan o'xshaydi deb uningga antibiotik beribdi. Uni yegandan keyin hech qanday ta'sir foyda solmabdi. Shuning bilan yana qaytib kelgan. Uning qo'lining ishig'i ana o'ttirdagi barmog'ining o'ttiri bo'g'imi ishiq. U og'rimaydi, qizimagan, qizirib bunday ishib qolmagan, lekin o'zi ishiqlan. Andikin qo'lni bunday harakatlantirishga ta'sir qilgan, bir narsalarni tutib ilib qilishga afsiz bo'lganligi uchun yana qayta ko'rinish kelgan. Undan bo'lgandan keyin boshqa bo'g'imlarda hech qanday chatoq yo'q, boshqa kasal yo'q, o'zining badanida hech qanday bir boshqa alomat yo'q bo'lganligi uchun bu ayoldan bir qon tekshirib ko'rib baqsam deganni talab qildim. Chunki bu ayol sog'lom bo'lganligi uchun qon ilib bir bunday tekshirib qolgan kasallik tarixi yo'q ekan. Ma'qul dedi, qonni qoldiribdi. Bir necha kundan keyin natijasiga qarasam, qondagi qand miqdori nihoyat yuqori. Shuning bilan telefon qilib dedim, senda diabetes bor ekan, desam bu ayol nihoyat rahatsiz bo'ldi, chunki diabetes nimadan qo'rqdi. Shuning bilan bu ayol yana bir qon berib ko'rib baqsam dedi. Ma'qul dedim. Shuning bilan u chog'da qonning qandlamas yana bir qon tekshirish usulimiz bor. Uningda 3 oyning ichidagi qondagi qandning miqdorini hisoblaydigan. O ikkisini tang oldim. Qarasam, umi bek yuqori. Demak, bu diabetes bo'lg'ili yaqinda bo'lgan emasda, u xili uzoq bo'lgan diabetes. Shuningga bu ayolga bir ko'rish vaqti berdim. O ko'rish vaqtida odatda o'tirib paranglashimiz, u qanchalik qanday bo'lgan degandek kasallik tarixini yaxshi egalash uchun. Bu ayolning aytishicha, bu ayol o'zi sog'lom yemaklik yeyman deb o'ylaydi ekan, lekin kunda kech televizor ko'rgan chog'da tatliq narsa yeyish odati bor ekan, yo tatliqqa kampitga o'xshash narsalarni yoki bo'lsa shu tortga o'xshash narsalarni yeyish odati bor ekan. Bu uzun yil davomlashgan odat ekan. Odatda chiniqib ketmaydi ekan, lekin o'zi suv uzish uyida ishlaydi ekan. Suv uzish uyida
balalar suv içse qarab turdi-ku, qarab turib navoda cho'kib ketish ehtimoli bu odamdan qutqizdigan shundaq ishini ishlaydi ekan. Unda bo'lganki u bir yerda turib shuni qarab turdi ekanda, lekin o'zi harakat qilmaydi ekan u nimada, lekin o'zini suv uzib ketmaydi ekan. Shuningga harakati yo'q, tatliq yemaklik kechda yeyish odati bor ekan. Mush ikkisi bor ekan. Andiki bu ayol o'zi saq bo'lg'achqa dori yeyishni qo'rqadi ekan. O'zini saqlab o'ylag'achqa, shunga bu diabetga dori yemisam deb nim qildi. Undan so'ng biz sening turmush odatingni o'zgartirdi deb kechdiki shu tatliq yemaklik yeydigan vaqtining o'rniga ko'ktat salata yeyishni o'zgartirdik, tatliq yemaydigan bo'ldi u vaqtda. Andiki turmushdagi masalan qahvaga qand soladigan, har qanday tatliq narsa yeydigan narsaning hammasini to'xtatgan bo'ldi. Andikin ishlaydigan vaqtida kunda yarim soat tomoq yeydigan vaqtining o'rniga yarim soat suv uzish harakatini qildiganga deyishdik. Andikin o'sha turib kuzatib turmay suv cho'kib ketganlarni mengib suv ko'lchigini cho'glab turib kuzatganga, mengib to'xtamay harakat qildiganga o'zgartdik. O'zgartgan nimamiz shu. Undan keyin odatda bir kasalga dori bergandan keyin 3 oyda bir, 6 oyda bir, 1 yilda bir qon elib tekshirimiz bo'lib bu diabetes, qon may moddasi yuqori degan kasalliklarga. Shuningga 6 oydan keyin qonni yana qoldiradigan bo'lgan. 6 oydan keyin natijasi shunday yaxshi bo'pti. Shu normalning ustida ekan, yana diabetes deb diagnoz qo'yishga bo'ladi, lekin burunqidan nihoyatda ko'rinarli farq bo'lgan gapda normalga shunday yiqilishib qolibdi. Shuning bilan u ayol bilan telefonda ko'rishib, yana davomli shunday qildigan bo'lib, yana 6 oydan keyin qon oldigan bo'lib kelishdik. Uningdagi 6 oydan keyin qonda u diabetesning alomatlari, qondagi natijalari butunlay diabetesning ostiga tushgan gapda, normallashgan gap, butun normal hech qanday diabetes kasali yo'q insonga o'xshash bo'lgan gap. Andiki qo'ldagi qattiqlikmi asosta yo'qolib ketgan gap keyin. Shuning bilan bu ayol 1 yildan keyinki shundaq faqat turmush odatini o'zgartirish orqali diabetes kasaldan normal bir kasal emas inson aylandi. Shuning bilan u ayol davomli shu tariqada faoliyat ilib boryapti. Ham bunda bo'lgandan keyin bir qatim qon qanti yuqori bo'lib diabetes diagnoz qo'yilgandan keyin odatda yilda bir qonlarni ilib tekshirib ko'rib boqadi. Shuning uchun bu ayol har yili ashta doktor vaqt ilib bir o'zini tekshirdiganga işte vaqt ilib tekshirib o'zini ko'rsatib qo'yadi. Bu birinchi kasal, ikkinchi kasalda bu diabetes deb diagnoz qo'yib turmush odatini o'zgartirdik deb yozgandim. Ikkinchi kasalim 70 yoshlik bir er. Bu odam hech qanday dori yeb boqmagan sog'lom odam. Bu o'ng pochig'ining va o'ng sirtqi ushuqning yeniga doim bir chiqon chiqib qolganda, bunda chiqayotgan necha yil bo'ldi, necha yildan yaxshi o'xshash yerga chiqadi ekan mushtar chiqon, mushtarlar jiring. Andikin undan kelsa antibiotik berdik, antibiotik yegandan keyin yo'qab ketay deb qoldi ekan, lekin yana keyin necha oydan keyin yana yo'qmaydi ekan. Shuning bilan bu odamning boshqa kasal bo'lmagandan keyin bu odamni uzun yil qon tekshirib boqmagan ekan. Shuning dedim bu o'xshash yerdagi yara bo'laversa, biriga teri raki, biriga diabetesni gumonlanamiz, shunga sen qandamisan bo'lmaydi dedim. Unga qon berdi. Qonning natijasida bu odamda diagnozi diabet kasali bo'lib chiqdi. Andiki may moddasi eshib ketgan. Bu odamni keyin vaqt berib ko'rishib nim qildim. Shuning bilan bu odamni dori yeyishni yaxshi ko'rmaydi ekan. Unda bo'lgandan keyin turmush odatini o'zgartirishni yana qaror qildik. Bu odamning turmush odatini o'zgartganda bu odam qahvaga shakar solib yeydi ekan. Andikin qahva ichganda, har qatim qahva ichganda tatliq pechenye yeydigan odati bor ekan. Shuning bilan shuni o'zgartdik. Qahvadagi shakarni avatdik. Pechenyeni yo'q qildik. Qahvani qora qahvalab ichadigan bo'ldi. Andikin bu odam odatda sirtlarda mengishni yaxshi ko'rdi ekan, jiq mangadi ekan. Lekin asti mangadi ekan. Shunga bu asti mengishni tez mengishga o'zgartdik. Tez mengishni o'zgartdik. Yurakning ritmini 100 dan eshish kerak tez mangan chog'da. Andikin ozroq ta'lab chiqish kerak badandan. Shunday qilib o'zgartgandan keyin bu odamni 6 oydan keyin, 1 yildan keyin deganda qonlarni tekshirdik. Demak, bu odamni oxirida 1 yildan keyin
Muşu ikki ishni o'zgartgandan keyin 1 yildan keyin qon normallashib, diabet kasali yo'q bo'ldi, may moddasi normallashdi. Üçüncü kasal bemor 30 yoshlik sog'lom, hech qanday dori yeb baxmagan, yaqindan beri beshi og'riydigan bo'lib qolgan bo'lib jiddiylashganda bu kasalmi işte jiddiy ko'rinish yo'qda kelgan, u vaqtda beshi qattiq og'rib ketib, yuragi sep ketib kelgan ekan, u chog'da biz yurakni tekshirdik, qon oldik degandek hammasi normal chiqdi, faqat qon besimi nihoyat yuqori. Shuningga qon besimini bir qatimdan o'lchab uning diagnoz qo'ymaymiz, lekin 24 soatlik qon besimini o'lchash orqali uning qanday vaqt yuqori, qanday vaqt tövalligini analiz qilish orqali uning qon besimini deb diagnoz qo'ydik. Bu kasalmi dori yeyishni yaxshi ko'rmaganligi uchun buningga cheniqishga retsept yozdim. Cheniqishga retsept yozgan chog'imizda cheniqish uylariga borsa, uningga yillik cheniqish chiqimini yerim baho qilib tushirib beralaydi. Ham cheniqqan chog'da bir terner maxsus uning cheniqishiga yetakchilik qiladi. Shuningga bu cheniqishni asosliq dori qildik hisobda. Andikin bu bolaning turmush odatiga qarab baqdik. Turmush odatida odatda jiddiy ishlaydi ekan, ishlaganda jiddiylashadi ekan. Andikin ishxonasining qishidagi tez tomoqxonada kunda shu tomog'ini ashaydan yeydi ekan. Demak, axlat yemaklik degan gapda. Andikin shu cheniqolmaydi ekan, cheniqishga vaqtim yo'q deb. Shuning bilan bu axlat yemakliklarning o'rniga o'zi bir narsa qilib yeydigan yoki uydan tomoq qilib ishga kelib yeydigan qilib o'zgartdik. Andikin cheniqishni retsept qilib yozdik. Bu bolanikini shu 3 oydan keyin, 6 oydan keyin, 1 yildan keyin qon besimini sestra orqali o'lchab, buni kasalning orqadan qanday bo'ldi, buni kuzatib mangdik-da. Shunga 1 yildan keyin bu bolaning qon besimi normallashib, hech qanday bir jiddiylashgan vaqtlarda qon besimi o'rilmaydigan holatga keldi. Andikin cheniqaverib bu bolami badanlari xuddi badan go'zallashtiradigan musobaqa qatnashadiganlardek bo'lib ketdi. Shunga buning hisobda qon besimi normal bo'lib saqaydi degan gap cheniqish orqali. Endi men bu 3 kasalni misol ilishimdagi maqsad bu 3 yilsida turmush odatini o'zgartdik. Turmush odatini o'zgartib sabab qildik. Shuning bilan bular sog'lom saqaydi hisobda. Ham shu bo'yicha davom qilsa, bular bu qon besim, diabet bu kasallar bo'lmaydi. Navoda ular sabab qilmagan bo'lsa qanday bo'ladi? Qon besimi texim yuqorilaydi, qandagi qand miqdori davomli işte yuqori bo'laversa, u chog'da böbrek ojizligi, yurak qon tomir kasalliklari giribdor bo'lish ehtimoli bo'ladi, ham yuqorilaydi. Andikin ko'zni ko'rishim ojizlashadi, navoda yuqori qon besim, diabet bo'lsa, andikin keyingi vaqtlarda sakta kasal bo'lish, ham beshi qon tushish ehtimoli yuqori bo'ladi. Lekin bular buni nihoyat bir oddiy kichik bir o'zgartirish kirgizish orqali turmushiga normal bo'ldi. Shuningga bizning hammamizning mushtaq o'zimizning turmush holatimizga qarab boqishimiz kerakligi nihoyat muhim bu yerda. Shunga qarindoshlar, hammamiz o'zimizning turmush odatiga bir yaxshi qarab baqsak, amaliyotda eng yaxshi doktor o'zimiz bo'la olamiz. O'zimizning badanni o'zimiz yaxshi bilamiz. Qanday yemeklar foyda qiladi, qanday yemeklarni yeganda rahatsiz bo'lmayman, bularni yaxshi bir qarab analiz qilib baqsak, andikin shu qanchalik harakat qilaman kunda bularni o'ylab baqsak, qanchalik tatli yemeklarni yeyman, buni bundaq bir yezib bir daftarga ko'rib baqsak, andikin bilalaymiz qanchalik to'g'ri badanimga yaxshi bo'lgan ishlarni qilyapman, qanchalik ishlarni badanimga ziyonli bo'lgan bir ishlarni bo'layapman, shularni bir yaxshi bir analiz qilib beqib, shulardan birer ikkisini o'zgartirish orqali keyingi bo'ladigan kasalliklarimizni oldini ola olsak, bu nihoyat yaxshi bir oldini olish bo'ldi. Keyin kasal bo'lgan chog'da doktorxonaga berib, u qimmat dorilarni yeyishning u chog'da hojati qolmaydi. Oldini olish eng muhim. Oldini olsak, keyingi
yomon oqibatlarning kelib chiqishining oldini yaxshi ola olamiz. Ham kasal bo'lmay, sog'lom turmush sifati, yashashning sifati yaxshi bo'ladi. Shuning uchun bu to'g'riliq ozroq to'xtaldim. Keyingi videolarda inshaalloh har bir diabet, qon bosim kasalliklarini ayirma-ayirmalda tushuntirib o'tishga tirishaman. Alloh buyursa, keyingi qismlarda ko'rishamiz. Allohga omonat.